Va, rosayam chiroyli bo'ldi sochim. Necha pul bo'ldi? Sizdan 700 ming. 700 ming. Bilasizmi, bir haqiqatni aytaymi sizga? Manimcha 6 ta bolam bor. Erim 6 ta bolam bilan tashlab ketdi. Erim Natashaga uylangandan keyin yolg'iz qolib ketdim. Qiynalib oylikka kun kechiraman. Rosayam qiyin bo'ldi. To'xtang. Labi, mangami? Ha, bolalaringizga olib boring, yediring. Mayli, unda bagajga qo'yib qo'ya qoling. Voy, kiymaysizmi? Men qayvaz qo'yaymi uka? Bo'ldi. Rahmat. Sog' bo'ling. Voy ablah, men buni nochor desam, bo'g'irt xasis boylardan ekan-ku.